O boz var mı? Mi wish to slow ma Assalamu Munisa. Katta rahmat. Azizlerim, barchangizni ko'rib turganimdan xursandman. Bugun sizler bilan qisqa savol javob o'tkazaman va sizlarga beradigan ajoyib ajoyib javoblarim va maslahatlarim bor. Efir so'ragan ekan sizlar va mana sizlar uchun efir azizlarim. Biz sizler bilan yakında ajoyib bir likvidatsiyani guvohi bo'ldik. Ya'ni bizning barcha treninglarimiz va kurslarimiz 70-80-90% likvidatsiyada sotildi. Juda ham ko'pchilik bu treninglarni sotib oldi va ayrimlari turli xil oilaviy sharoiti to'g'ri kelmaganligi uchun 10-chi sinfgacha cho'zishimizni iltimos qilishdi va bu iltimoslar ham qabul qilindi. Lekin shunga qaramasdan yana ba'zi bir obunachilarimizda turli xil savollar tug'ilgan ekan. Shuning uchun bugungi efirni qilyapman. Savollarga javob berish uchun azizlarim, avvalambor kelinglar, men hozir uzoqdan olib kelib tushuntirib beraman. Aytmoqchimanki, agarda biz hayotimizda imkoniyatni, qandaydir belgini kutsak va bu imkoniyat va belgi kirib kelsa, undan albatta foydalanish kerak. Bilasizlarmi? Men birinchi marotaba hayotimga belgi kelganda foydalanmaganman-da. Esimda bor, men o vaqtda sartaroshxonada oddiy sartarosh bo'lib ishlardim. Bilasizlar, men sartarosh bo'lganman oldin. Sartaroshxonada oddiy sartarosh bo'lib ishlardim va o'sha vaqtlar menga juda ham ko'p belgi kelgan. Va men qo'rqqanman, rosti qo'rqqanman. Menda qo'rquvlar ko'p bo'lgan vaqti. Menga belgilar kelgan birinchi o'qishga borganimda, birinchi o'qishlarim TT Healing uslubi bo'lgan. Agar bilgan bo'lsalaring, eshitgan bo'lsalaring, TT Healing uslubidan boshlaganman. Va shu uslubdan foydalangan vaqtimda biz turli xil diagnostikalar o'tkazardik, gruppada, guruhda o'tkazardik. Esimda bor. Mani ustozim Liliya Saks Sokol o'sha vaqti mani diagnostika qilganda ham aytuvdi: Aliya, sen insonlarga yordam berishing kerak, aynan ruhiy va shaxsiy rivojlanishda yordam berishing kerak. Sen sezmayapsanmi, mijozlar bilan parikmahersdagida, ya'ni sartaroshxonada mijozlar bilan ishlagan vaqtingda sen bu narsani sezmayapsanmi degan edim. Shunda men e'tibor qaratishni boshladim. Sartaroshxonada ishlagan vaqtimda mijozlar meni oldimga kelib gaplashishni yaxshi ko'rardi. Ular men bilan doim gaplashardi. Men qandaydir maslahatlar berardim ularga. Ularni tinglardim. Keyin ular ketishardi, meni maslahatlarimni eshitib, ketib borib, men qayerdan olib berardim bu maslahatni? Men bilmayman. Menga ma'lumot kelardi va men maslahat berardim. Va bu maslahatlarimga ular amal qilishardi deb, ularda hayotida go'zal o'zgarishlar bo'lardi. O'sha vaqtda mani ustozim menga aytganda: Taliya, sen odamlarga yordam berishing kerak deganda, man bu imkoniyatni eshitganman ustozimdan, ustozim aytgan, man buni qabul qilganman. Hali haligacha ustozim bu haqda o'zini shogirdlariga, hozirgi kundagi shogirdlariga aytib berar ekan. Man buni kechagina yaqinda eshitib qoldim va men qo'rqqanman, chunki men sartaroshxonada juda zo'r oylik olardim, yaxshi oylik olardim. Va undan tashqari men o'qigandim o'sha vaqtlar, healing uslubida o'qigandim, meni bilimim bor edi bu uslubda, bu yo'nalishda ishlashga. Men o'sha vaqti tushunmadim qanday qilib kanalga qo'shilib qolishdi. Bu kanal Munisa qarab borgin, iltimos Munisa, chunki nastroykasini o'zgartirish kerakmi deyman, o'zgartirib yubor nastroykani, chunki kanalga ruxsatsiz qo'shilmas edi-da, qanday qo'shilib qolishdi. Xo'p, men davom etaman azizlarim. Va o'sha vaqti men qo'rqqanman, agar men hozir ishdan ketsam sartaroshxonadan oyliksiz qolib ketaman. Men TT Healing metodikasi bo'yicha ishlasam, menga pul kelsa-chi, mijozlar kelmasa-chi, mijozlarim bo'lmasa-chi, men nima qilaman?
degan juda ham ko'p fikr xayollar va qo'rquv xavotir bo'lgandek ketmaganman. Bu imkoniyatdan foydalanmaganman. Oradan yillar o'tgan va men sartaroshxonada ishlab turli xil kasalliklarga chalinganman, sog'lomsiz bo'lganman. Undan tashqari oilaviy munosabatlarim ham yomon bo'lgan va u yerda ham turli xil kasalliklarga chalinganman. O'qir edim, izlanar edim, mijozlar bilan ishlar edim, lekin o'zimni, biznesimni ochish qandaydir rivojlanishga qo'rquvlarim xalaqit berardi. Bilasizlarmi? Va men bir kuni o'tirib, raskopkalar qilib, o'zimga o'zim raskopkaviy texnikalar yaratdim. O'zimga o'zim raskopkalar qilishni boshladim. Raskopkalar qilib, qo'rquvlarimni yechib, xavotirni yechdim. Va o'shanda men bundan 5 yil oldin sartaroshxonani tashlab ketdim. Alohida biznes ochdim va 5 yilda ichida hozirgi kunda 4 ta biznesni boshqaraman. 4 ta biznesim faol, juda chiroyli olib boriladi. Va Xudoga shukr, bugungi kunda nafaqat men ulg'aydim, meni oldimda bo'lgan insonlar ham ulg'aydi. E'tibor qaratinglar. Qo'rquvlarimni yechib, o'z bloklarimni ustidan ishlaganimdan keyin. Va tepada aytib o'tganimdek, hozir ham aytaman, meni maqsadim odamlarga yordam berish bo'lgan. Men odamlarga yordam berishni xohlaganman. Bilasizlarmi? Siz odamlarga yordam berishni qanchalik xohlashingiz, bu ish bermas ekan, agarda o'sha odamni o'zi shu imkoniyatlardan foydalanishni bilmasa. Men 5 yil keyin boshlaganimda, 5 yil keyin boshlaganimda ishlarim yaxshi bo'lib, zo'r bo'lib, meni birinchi qaldirg'och o'quvchilarim juda katta natijalarga chiqishgan. Men birinchi marotaba O'zbekistonda kurs ochganimda meni shogirdlarim hozirgi kunda O'zbekistonda oldi psixologlari bo'lishibdi. Men doim faxrlanaman bu shogirdlarimdan. Men doim mag'rurlanib aytaman, bular meni shogirdlarim deb va ular bugungi kunda O'zbekistonga yordam berib yurishibdi. Ya'ni o'zbek xalqiga yordam berib yurishibdi va xuddi shunday rus tilidagi shogirdlarim ham, boshqa shogirdlarim ham, hammasi bugungi kunda birinchi qaldirg'ochlarim. Undan keyingilari ham, lekin men aynan hozir birinchi qaldirg'ochlarim haqida gapiryapman, chunki men qo'rqqanman. O'sha birinchi qaldirg'ochlarni olishga qo'rqqanman. Lekin bloklarimni yechib, o'z ustimdan ishlab, birinchi qaldirg'ochlarni olganimdan so'ng ular bugun butun dunyoga yordam berib kelishyapti. Nima uchun men sizlarga bu voqeani gapirib berdim? Maza qilib tinglashlaringiz uchun emas. Aytmoqchimanki, imkoniyat kelganda foydalanish kerak ekan. Bekordan bekor Xudo imkoniyat yubormaydi odamga. Bekordan bekor imkoniyatlarga ochilmaydi insonlar. Bunga sabab bor. Va menda ham xuddi shunday bo'lgan. Menda ham o'shanda ustozim aytganda qilganimda edi. Hozirgi kungacha men uje juda ham ko'p narsa qilib olgan bo'lardim. Men 5 yil oldin boshlaganimda birinchi qaldirg'ochlarim go'zal natijaga chiqqanda men afsuslangandim. Eh, attang. Nega o'shanda ustozim aytganda qilmadim? Nega o'shanda menga imkoniyat ochilganda men qo'rqdim? Bilasizlarmi, juda ham ko'p odamlar butun umr qo'rqib o'tib ketadi. Butun umr imkoniyatdan foydalanib o'tib ketadi. Men kech bo'lsa ham 4-5 yildan keyin bu imkoniyatdan albatta foydalandim. Lekin men shunday odamlar taniyman, 60-70 yoshida ham hayotiga kirib kelgan imkoniyatlardan foydalanmagan va qiynalib, hayot mashaqqatlar yo'lidan qiynalib yashab o'tgan odamlarni taniyman. E'tibor qaratinglar, sizni qiynalib yashaganingiz bu unvon emas. Unvon emas. Bizni hayotimizdagi hamma narsa bu faqat bizni o'zimizni tanlovimiz. E'tibor qarating, faqat va faqat sizning tanlovingiz bo'ladi. Sizni hayotingiz va sizni hayotingizdagi hamma narsa sizni tanlovingiz. Shunday ekan, agarda siz imkoniyatlarni ko'rsangiz va foydalanmasangiz, bu ham sizning tanlovingiz. Siz harakat qilmadingiz, siz ulg'aymadingiz, siz intilmadingiz. Siz foydalanmadingiz. Shunday ekan, bu ham sizning tanlovingiz ekan, demak, hozir aytmoqchimanki, birinchi o'rinda har biringiz imkoniyatlardan foydalanishni o'rganinglar.
sizlarga imkoniyat berildimi? 70% chegirma berildimi? 80% chegirma berildimi? 90% chegirma berildimi? Albatta foydalanish kerak. Imkoniyatlardan foydalanmasangiz bir kun kelib afsuslanasiz. Bilasizmi? Agar bu 3-4-5 yil o'tgandan keyin afsuslanish bo'lsa, bu hech qisi yo'q. Mayli 5 yil kechroq boshladingiz, menga o'xshab. Agarda umr o'tib ketgandan so'ng afsuslansangiz, orqaga qaytarib bo'lmaydi. Umrni orqaga qaytarib bo'lmaydi. Va tirsagingizni tishlashga harakat qilsangiz, tirsakka yeta olmaysiz. Tushunyapsizmi azizlarim? Bilingki, inson bu dunyoda qaysi darajada vafot etsa, u o'sha darajada qaytib dunyoga keladi. Ya'ni men ishonaman, inson tana vafot etishiga va ruh qaytib dunyoga kelishiga men ishonaman. Har to'g'ri, dinda bu haqda ma'lumot berilmagan, lekin bu ruh abadiy ekanligini e'tiroz etmaydi. Tushunyapsizlarmi? Aytmoqchimanki, agarda siz hozir 5-chi darajagacha ulg'aygan bo'lsangiz va vafot etsangiz 120 yoshga kirib, siz keyingi hayotingizda 5-chi darajada dunyoga kelasiz. Mana shu 5-chi darajada, 10-chi darajada dunyoga kelmaysiz. Tushunyapsizmi? Aytmoqchimanki, hozir siz ulg'aymadingizmi? Hozir siz rivojlanmadingizmi? Keyingi hayotingizda xuddi mana shunday ulg'aymagan va rivojlanmagan oilada dunyoga kelasiz. Tushunyapsizmi? Shuning uchun men doim aytaman, rivojlanish kerak, ulg'ayish kerak. Shunda ruhiy rivoj bo'lgandan so'ng biz ruhiy rivojlangan insonlar safida bo'lamiz. Shunday olamda, shunday koinotda bo'lamiz. Va bu fakt, bu ham fakt. Bu isbotlangan fakt, ruh abadiy ekanligi isbotlangan. Shuning uchun aytmoqchimanki, azizlar, hozir sizlarda imkoniyat berilyaptimi? Albatta, bu imkoniyatdan foydalaninglar. Men esa sizlarni savollaringizga javob bermoqchiman. G'olib va qurbon insonlar kim? Qurbon rolida yurish oxir-oqibat qayerga olib boradi? Degan savol bergan ekansizlar, hozir bu savolga javob beraman. Xo'p, qurbon va g'olib kim? Oddiy til bilan tushuntiraman, xuddi yosh bolalarga tushuntirganday. Qurbon bu yosh bola. Nima uchun yosh bola? Chunki qurbon ong, qurbon bu ong bo'ladi. Qurbon ong bu yosh bola dasturlari bilan faol yurgan ong. Ya'ni yosh bola dasturlari. Yosh bola bu nima? Men hali kichkinaman, menga hali erta, hali vaqt bor. Hali keyinroq harakat qilsam bo'ladi. Men uchun kimdir qilib bersa bo'ladi. Chunki yosh bolalar uchun qanday bo'lgan? Yosh bolalar uchun qilib berishgan. Kim qilib bergan? Ona qilib bergan. Ovqatini qilib bergan, kirini yuvib bergan, xonasini yig'ib bergan. To'g'rimi? Xuddi shunday haligi bola 50 yoshga kiradi-da, haligi ayol 50-60 yoshga kiradi-da, hali ham men uchun qizim qilib bersin, men uchun kelinim qilib bersin, men uchun kimlardir qilib bersin. Men uchun ustozim qilib bersin, men uchun talaxalava qilib bersin, men uchun psixolog qilib bersin, men uchun kimlardir qilib bersin. Qurbon yosh bola ongi, yosh bola ongi menga qilib beringlar, menga beringlar, men uchun qilib beringlar degan o'y xayolda yuradi. Endi g'olib ongi. G'olib ongi bu mas'uliyatni his qilgan, balog'at yoshiga yetgan ong hisoblanadi. Ya'ni mas'uliyatli odam u qanaqa? Balog'at yoshiga yetgan odam u qanaqa odam? Men nima qilsam hozir mana shu muammoga yechim topaman. Men nima qilsam, ya'ni men qilsam, urg'u men va qilsamga qo'yiladi. Men nima qilsam hozir mana shu masalaga yechim topaman. Men nima qilsam hozir mana shu yerda chiroyli qilib chiqib ketaman mana shu holatdan, mana shu vaziyatdan. Qanday etib chiroyli chiqib ketaman? Men qanday harakat qilsam mana shu biznesni rivojlantiraman? Men qanday harakat qilsam ulg'ayaman? Men nima qilsam rivojlanaman? Tushunyapsizmi? Urg'u men va qilsam degan so'zga qo'yiladi. Ya'ni g'olib inson men
nima qilishim kerak degan savolni o'ziga beradi, o'ziga. Qurbon savol bermaydi, chunki qurbon ulg'aymaydi-ku, to'g'rimi? G'olib savol beradi. Barcha javoblar ichkarida. Savol bergan sari javob kelaveradi. Savol bergan sari javob kelaveradi. Javob kelgandan so'ng mana shu harakatlarni qilishni boshlaydi. Masalan, men birinchi marotaba kurs ochganimda, ya'ni birinchi o'quvchilarim, birinchi shogirdlarimni chiqargan vaqtda men qanday qilib kurs ochish kerakligini bilmaganman. Qanday qilib ustoz bo'lish mumkinligini bilmaganman. Ya'ni men chiqib olardim-da, nima bo'lsa o'shani gapiraverardim. Nimani yozmagan bo'lsam o'shani aytib beraverardim. Nimani yozmagan bo'lsam o'shani aytib beraverardim. Va keyin har kuni o'zimga savol berardim. Men nima qilsam shogirdlarim natijaga chiqara olaman. Men nima qilsam mana shu o'quvchilarimni rezultatga olib chiqaman. Men nima qilsam meni o'quvchilarim rivojlanadi. Men nima qilsam men o'quvchilarimni voyaga rivojlanishiga yordam bera olgan bo'laman deb o'zimga savol berardim. Va kelgan g'oyalardan foydalanib kurslar, treninglar ochardim. Tushunyapsizlarmi? Va kelgan g'oyalarim o'sha vaqtda ham, hozir ham o'ylaymanki, bundan keyin ham insonlarga foyda bera oladigan darajada bo'ladi deb o'ylayman. Chunki birinchi o'quvchilarim hozirgi kunda judayam yaxshi o'rinlarda. Undan keyingi o'quvchilarim ham juda yaxshi rivojlanishgan. Lekin aytmoqchimanki, men bu holatga ham aytadi, Taler ustozga o'xshagim kelyapti dedi. Taler xalabaga o'xshagim kelyapti dedi. Albatta, Taler xalabaga o'xshash uchun Taler xalabani chorig'ini kiyiladi, Taler xalaba bosgan yo'lni bosib o'tinglar. Bu g'oliblar yo'li. G'oliblar yo'li. Men har kuni o'zimga savol beraman. Men qanday qilib mana bu natijaga chiqa olaman? Men qanday qilib mana buni bera olaman? Men qanday qilib mana bunga erisha olaman? Men qanday qilib? Bilasizlar, bir paytda men o'zimga o'zim javob topolmayman. Shunda men ustozlarimga boraman. Ulardan sessiya olaman, ulardan konsultatsiya olaman, ulardan biznes planlar olaman, ular bilan maslahatlashaman va men nima qilishim kerak deyman, nima qilay? Men nima qilay deyman. Tushunyapsizlarmi? Xuddi shunday sizlarda ham imkoniyatlar kelyaptimi? Demak, men nima qilsam o'rganaman, men nima qilsam rivojlanaman. Taliya xalabani chegirmadagi treninglarni sotmasangiz rivojlanasiz. Taliya xalabani hozir imkoniyatingiz kammi? Hech bo'lmaganda chegirmadan boshlang. Hozir imkoniyatingiz kammi? Hech bo'lmaganda arzimagan narsadan boshlang. Lekin boshlang, boshlang. Boshlamasangiz ertaga afsuslanasiz. Boshlamasangiz ertaga menga o'xshab men 5 yildan keyin boshlaganman, lekin afsuslanganman. 5 yil umr o'tib ketdi birovni sochini turmaklash bilan. Undan ko'ra 5 yil oldin boshlaganimda hozir ancha ishni qilib qo'ygan bo'lar edim deb afsuslanganman. Shuning uchun agar hozir pulingiz ko'p bo'lmasa, demak siz aynan hozir boshlashingiz kerak, e'tibor bering. Pulingiz ko'p emasligi siz o'sha pul darajasida rivojlanmaganingizni tasdig'i bo'ladi. Masalan, agarda sizni ong darajangiz 100 dollarlik bo'lsa, siz 100 dollar pul topa olasiz. Sizni ong darajangiz 1000 dollarlik bo'lsa, siz 1000 dollar pul topa olasiz. Sizni ong darajangiz 10.000 dollarlik bo'lsa, siz 10.000 dollar pul topa olasiz. Tushunyapmanmi? Shuning uchun hozir o'zingizni daromadingizga e'tibor qarating. Daromadingiz qancha? Siz mana shu daromadda, mana shu pulda qolishni xohlaysizmi? Yoki daromadingiz ko'tarilishni, oshishni xohlaysizmi? Demak, agar oshishni xohlasangiz, oyingizni rivojlantirish kerak. O'sha 5000 dollar darajasida, o'sha 10000 dollar, o'sha 100000 dollar darajasiga oyingizni rivojlantirish kerak va buni eng oson yo'li inson o'z ustidan ishlashi, shaxsiy va ruhiy rivojlanishi. Shuning uchun hozir imkoniyatingiz bo'lmasa, unda siz hoziroq boshlashingiz kerak. Hoziroq. Imkoniyati yo'q insonni ongi rivojlanmagan, ya'ni o'sha darajada qolib ketgan. Tushunyapsizmi? Imkoniyat yo'qligi bu nimani bildiradi? Imkoniyat yo'qligi ongni o'sha darajada qolib ketganini bildiradi. Mana masalan, men ham o'sha vaqtda sartaroshxonada ishlab yurgan vaqtlarimda mani ongim o'sha oylik darajasini qolib ketgan. Man oladigan
oylik darajasida qolib ketgan edi. Keyin men o'qishga kirganman. O'qishga kirganimda menda ham pul bor emas edi. Men kredit olib kirganman. Kreditlar olib o'qiganman, kreditlar olib o'qiganman, kreditlar olib o'qiganman va ongimni dasturlarni ustidan ishlayverganman. Dasturlarim ustidan, dasturlarim ustidan, dasturlarim ustidan ishlayverib, ishlayverib ongimni o'stirganman, rivojlantirganman. Ha, to'g'ri, kreditdan boshlaganman, lekin hozirgi vaqtda meni ongim juda chiroyli rivojlangan va men o'zimni bemalol loyiq ko'raman va harakat qila olaman va menga berilaveradi. Tushunyapsizmi? Xuddi shunday sizda ham bo'lishi kerak. Shunda siz g'olib bo'lasiz. Qurbon rolida yurishni oqibati sizni darajangizni pasayib ketishi va shaxsiy muammolar botqog'iga cho'kib ketishingizga olib boradi. Tushunyapsizmi? Shaxsiy muammolar botqog'iga cho'kib ketishga olib boradi. Qaysi nuqta qurbon insonni turib harakat qilishiga tepki bo'lishi mumkin deb so'ragan ekansizlar. Qaysi nuqta? Bilasizmi, menda qaysi nuqta bo'lgan? Menda birinchi bo'lib imkoniyat eshitganman. Ustozim aytgan, men imkoniyatdan foydalanmaganman. E'tibor qarating, men foydalanmaganman imkoniyatdan va sartaroshxonada ishlashni davom ettiraverganman. Sartaroshxonada ishlab doimiy asabiy, chunki men ko'p odamlar bilan ishlar edim va konkurensiya, raqobat juda katta bo'lar edi. Bizda 12 ta sartarosh bor edi. Raqobat katta, salon katta, boshqa ishchilar 30 tadan oshiq ishchilar bor edi. O'rtada juda kuchli raqobat bo'lar edi. Va bilasizlarmi, mana shu holatda, mana shu raqobat holatida yorib chiqa olishni bilish kerak. Ya'ni yorib chiqa olishingiz kerak. Va men sog'lomsiz bo'lib qolganman. Faqatgina sog'lomsiz emas, e'tibor bering, qarzga ham kirib ketganman, kreditlarga ham kirib ketganman va sog'lomsiz bo'lib qolganman va mana shu sog'lomsiz bo'lib qolganim menga turtki bergan nima bo'lsa bo'lsin, men o'z ustimdan ishlayman va rivojlanaman deb. Lekin agarda men 5 yil oldin boshlaganimda men kasal bo'lib qarzlarga kirib botqoqni tub tubigacha cho'kib ketmagan bo'lardim. Men o'shanda juda afsuslanganman. Ishlarim yurishib yaxshi bo'lib ketganda juda ham afsuslanganman. Chunki meni 5 yil kech boshlaganim meni tanamga kasalliklarni, stressni, depressiyani olib kelganidi. O'z ustimdan ishlashni boshlaganimdan keyin men bularni hammasidan to'g'ri yechdim, qutildim. Lekin bu qiyinroq bo'ldi. Agarda o'z vaqtida menga belgi kelganda, menga imkoniyat ochilganda foydalanganimda, men mana shu 5 yilni zero ketkizdirmas edim va shu tarzda ayanchli holatga tushmagan bo'lar edim. Aytmoqchimanki, o'sha nuqta kelguncha kutib o'tirmanglar. O'sha nuqta kelib, o'sha botqoqqa g'arq bo'lib ketmaguningizcha kutib o'tirmanglar. Imkoniyat keldimi, o'sha zahoti ushlanglar, foydalaninglar. Hayot oson va yengil. Imkoniyatlar doim bor, lekin biz foydalanmasdan o'zimizni botqoqqa ko'mib qo'yamiz. Shu sababdan foydalaninglar. Nega ba'zi insonlar kichik pul bilan boshqa bir insondan butun hayotini bag'ishlashni kutadi? Bu ham qurbonlikdanmi? Mana qaranglar. Bu navbat qurbonlik, bitta qurbonlik juda katta qurbonlik bor. Ya'ni men ber, ber, ber. Men mana shuncha bersam, menga yana bir narsa qo'shib ber. Men mana shuncha bersam, menga yana nimadir ber. Men mana shuncha bersam, menga yana nimadir ber. Bu bilasizmi, o'zbek tilida, o'zbeklarda ajoyib bir gap bor. Barmoqni bersang, qo'lni tortib oladi deb. Eshitgan bo'lsalaringiz kerak. Barmoqni bersang, qo'lini tortib oladi deydi. Bu nafaqat qurbon pozitsiyasi, bu noshukurlik pozitsiyasi ham bor. Ya'ni bu yerda noshukur, ya'ni sen nafaqat menga berishing kerak va men shukur qilishni ham bilmayman deydi ona. Tushunyapsizmi? Sen nafaqat menga 80% chegirma qilding, sen nafaqat menga 90% chegirma qilding, men shukur ham qilmayman. Men shukur qilmayman, menga yana nimadir qo'shib ber, menga yana nimadir ber, menga yana ber. Bilasizmi, bu yerda ikki tomonlama tarsaki yeyiladi, ikki tomonlama. Bir tomondan bu qurbon, ikkinchi tomondan bu noshukur. Tushunyapsizmi, qurbon bilan noshukur birga bo'lganda bu judayam tuban holat, ya'ni juda past holatda darajaga oladigan bo'lsak, bu eng pastki daraja bo'ladi. Eng pastki daraja. Men doim
eng yuqorini olish tarafdoriman, doim eng yuqorini olish tarafdoriman. Demak, birorta kurslarga o'qishga borsam, biror joyga o'qishga borsam, men eng qimmatini olaman. O'sha vaqtda ham eng qimmatini olganman, o'sha vaqtlari ham eng qimmat paketlarini olganman, kredit olib to'laganman, lekin eng qimmat paketini olganman. Nima uchun? Bu loyiqlik deyiladi. Ya'ni men yaxshi narsaga loyiqman deganman o'zimga. Men zo'r narsaga loyiqman deganman. Bilasizlarmi, juda ham ko'pchilik aytadi, sovg'aga loyiqlik-ku deb. Azizlarim, o'zingizni 10 dollar sovg'aga loyiq ko'rasizmi? O'ylab ko'ring. O'zingizni 20 dollar sovg'aga loyiq ko'rasizmi? Baland turga osing, oyog'ingiz yerga tegmasin. Tushuntiryapmanmi sizlarga? Ya'ni agarda sizga 80% chegirma qildim, men hozir misol tariqasida aytibman, 80% chegirma qilindimi, siz shu chegirma narxida nimanidir sotib olyapsizmi va yana 10 dollarlik sovg'a kutyapsizmi? Demak, siz o'zingizni o'sha 10 dollar sovg'aga loyiq ko'ryapsiz, o'sha 15 dollarlik sovg'aga loyiq ko'ryapsiz. Siz qimmat turasiz, 10 dollardan qimmat turasiz, 15 dollardan qimmat turasiz. Toki siz shuni tushunib yetmas ekansiz, sizda rivojlanish bo'lmaydi. Bu nafaqat qurbon, bu ham qurbon va ham noshukur pozitsiyasi. Bu judayam yomon bo'ladi. Siz ham qurbon bo'lganmisiz? Bu savolga boya javob berdim. Ha, qurbon bo'lganman va men o'zimni chochimdan tortib olib chiqib ketganman bu pozitsiyadan. Arzon kurslar olayotgan juda ko'pchilik pul yo'qotish qo'rquvi bilan yashashi kuzatiladi. Ularga qanday maslahat berish mumkin? Pul yo'qotish qo'rquvi bilan yashashi kuzatiladi. Bilasizmi, nega ular arzon narsa sotib oldim va endi arzon narsa menga buyurmaydi deb o'ylashadi? Birinchidan, ular narsani sotib olganda bu narsa oldin qanday natijaga olib chiqqan, ya'ni narsani qiymatini bilmay sotib olishadi. Juda ham ko'pchilik narxiga qarab sotib oladi, qiymatiga qarab emas. Tushuntiryapmanmi men sizga? Va ko'p marta, ko'p holatlarda qiymat baland bo'lishi mumkin. Masalan, chet ellarda chornaya pyatnitsa degan narsa bor. Chornaya pyatnitsa, qora juma deb ataladi. Nima uchun qora juma deb ataladi? Chunki barcha savdogarlar chornaya pyatnitsada mahsulotlarini 80-90% chegirmada sotishadi. Eshitgan bo'lsangiz kerak. Masalan, H&M, masalan, Mango, masalan, Tommy Hilfiger firmalar, ular haqiqiy, ular qimmat firmalar. Ular haqiqatdan ham qimmat turadigan, ya'ni qiymati baland bo'lgan mahsulotlarni qora jumada, ya'ni chornaya pyatnitsada 90% arzonga sotadi. Endi juda ham ko'p butiklar chornaya pyatnitsani kutishadi va borib chornaya pyatnitsada masalan 100 dollarlik narsani 10 dollarga sotib olishadi-da, o'zini butikiga qo'yib, keyin buni 100 dollarga sotishadi. Qanday chiroyli abarot qiladi ular. Chet ellarda chornaya pyatnitsa bor. Endi sizga savolim. 10 dollarga Armani, haqiqatdan original Armani kiyimni qadri qanaqa bo'ladi? 10 dollarlik Qo'qon bozorining kiyimi bilan ikkalasini farqi bo'ladimi? Ikkalasi ham narxi bir xil. Tushunyapsizmi? Ikkalasi ham narxi bir xil. Bu yerda 10 dollar Qo'qon bozori sotilyapti. Chegirmasiz. A bu yerda 10 dollar 90% chegirma bilan Armani ko'ylagi sotilyapti, futbolkasi. Tushuntiryapsizmi? Qaysi birini qiymati baland? Albatta, mana buni qiymati baland, chunki buni haqiqiy narxi baland. Shuning uchun siz arzon narsa olganda siz o'ylab ko'ring. Aql bor-ku, hammada aql bor. Hammangiz aqllisizlar, to'g'rimi? Qiymatini hisoblab ko'ring. Qiymati qancha? Bu 10 dollardan sotilyapti, lekin bu Qo'qon bozormi yo bu Armanimi? Qaysi biri? Hisoblab ko'ring, o'ylab ko'ring. Buni qanday qilasiz? Buni kurslarda qanday bilasiz? Mana shu 10 dollarlik kurs qanaqa natija bergan? Qanchaga sotilgan oldin? Berib ko'ring o'zingizga. Qanchaga sotilgan? Masalan, mana bu haqiqatdan ham oldin 100 dollarga sotilganmi? Ya'ni haqiqatdan ham buni oldin 100 dollarga sotib olishgan yo sizni aldashyaptimi? Yo sizga Qo'qon bozorini 10 dollarga o'tkazyaptimi? Men Qo'qon bozorini yomon demayman, faqat buni narxi sal pastroq bundan ko'ra, to'g'rimi? Bundan ko'ra narxi buni sal pastroq bo'ladi. Endi
O'ylab ko'ring, bu mahsulot haqiqatdan 10 dollar sotilganmi yo 100 dollar sotilganmi oldin? Yo 200 dollar sotilganmi yo 250 dollar sotilganmi? Shuni aniqlashtirib ko'ring. Aniqlashtirganingizda bu mahsulot qanday natijaga olib chiqqan deb so'rang o'zingizdan. Ya'ni aldanmang, aldanib qolmang. So'rang o'zingizdan. Xo'p, agar 100 dollardan sotilgan bo'lsa, qanaqa natijaga olib chiqdi bu mahsulot? Ko'ring natijalarini. Qanday natija bo'lgan bundan? Menga bilib bering deng. So'rang shuni. Tushunyapsizmi? Aytmoqchimanki, siz narxiga qarab emas, qiymatiga qarab sotib oling. Qiymatiga. Qiymati bir xil paytda 90 foiz skidka bilan sotilgan mahsulotni qiymati baland bo'lishi mumkin. Va siz bu mahsulotdan ko'p foydalanishingiz mumkin, zo'r natijaga chiqishingiz mumkin, ajoyib natijaga chiqishingiz mumkin. Mana shunda, masalan, 10 dollardan 90% chegirmaga ko'ylakni sotib olib kiysangiz, masalan, Italiyada sotiladi, Черная пятницада, boshqa joylarda sotiladi. Sotib olib kiysangiz, o'sha 10 dollarlik Armani'nin futbolkasini mazza qilib kiyasizmi? Odamlarni oldida maqtanib kiyasiz. Chunki ular bilmaydiku, siz uni 10 dollarga sotib olganingizni, to'g'rimi? Xuddi shunday bu yerda ham. Siz agar 10 dollarga qiymati baland narsani olsangiz, undan hech qanaqasiga kutmayın. Yani pul yokat etmem deyip kutmayın. Çünkü siz pul yokatmadınız. Kıymatını sablaganınız da siz yuttingiz. Yutkazmadınız. Tushuntiraman mı? Şimdi iken eğer de siz yutayotgan bo'lsangiz, unda men arzon narxga oldim deb xafa bo'lmang. Aksincha xursand bo'ling. Men zo'r narxga oldim. Qurbon inson ham o'zi nimagadir erisha oladimi? O'zi erisha olmaydi. Men sizlarni aldamayman. O'zi erisha olmaydi. Chunki u o'zi hech narsa qilmaydi. U faqat kutadi. Kimdir nimadir qilib berishini kutadi. Onam kelib qilib beradi, dadam kelib qilib beradi, akam kelib qilib beradi, turmush o'rtog'im kelib qilib beradi, u qilib beradi, bu qilib beradi, bu qilib beradi. O'zi hech narsaga erishmaydi, chunki u qurbon. Unga har doim hamma qilib berishini kutadi. Shu sababdan qurbon pozitsiyasidagi odamlar, ular ko'p kasalliklarga chalinadi, ko'p yotadigan, ya'ni yotoq holatdagi kasallikka chalinishadi. Nima uchun? Chunki ular o'zlarida na maqsad bor, na maqsadga harakat bor. Maqsad va maqsadga harakat bo'lmasa, bunday insonlarda stress rivojlanadi. Stress depressiyaga olib boradi. Depressiya har xil kasalliklarga olib boradi. Va natijada bu insonlar turli xil kasalliklarga chalinib yotib qolishadi va majbur bo'lishadi yotib qolgandan keyin harakat qilishga. E'tibor qaratinglar. Yotib qolgandan keyin harakat qilishga majbur bo'lishadi. Shuning uchun sizlarda ham shunday bo'lishiga ruxsat bermanglar. Yotib qoladigan darajada qurbon bo'lmanglar. Ikkilanishlar har qanday sohada bizga nimani anglatishi kerak? Ikkilanish o'ylab ko'ringlar. Siz ikkilanyapsiz, nima sababdan? Ko'pincha buni sababi bor. Ya'ni birinchi sababi pulim bor emas. Ikkinchi sababi natijaga chiqamanmi, yo'qmi? Tushunyapsizmi? Agar birinchi sababi pulim bor emas bo'lsa, unda pul topish yo'llarini topinglar. Natijaga chiqamanmi, yo'qmi bo'lsa, ya'ni natija beradimi, bermaydimi? Natijaga chiqamanmi, yo'qmi, bu nafaqat sizga bog'liq, bu ikki tomonga bog'liq. Ya'ni ham o'sha kursga bog'liq, o'sha treningga bog'liq, ham sizni harakatingizga bog'liq. Agarda o'sha kurs va trening bundan oldin boshqa o'quvchilarni natijaga olib chiqqan bo'lsa va haqiqatdan ham o'quvchilar zo'r natijaga chiqishgan bo'lsa, unda bu kursni, bu treningni qiymati baland. Ya'ni natijaga olib chiqadigan kurs, natijaga olib chiqadigan trening. Shunday ekan, demak bu yerda siz natijaga chiqishingiz 100% kafolat. Nima sababdan? Bular chiqdi-ku natijaga. Demak siz ham chiqa olasiz. Bular bilan sizni farqingiz nimada? Bular harakat qildi, siz harakat qilmadingiz. Shuning uchun ikkilanayotgan vaqtingizda o'ylab ko'ring. Demak, mana shu kurs, mana shu trening mana shunday natijaga olib chiqqan. Olib chiqdimi? Demak, bu kurs va trening natija beradi.
Faqatgina shu o'quvchilarga o'xshab harakat qilish kerak. Darslarni o'z vaqtida bajarish kerak, vazifalarni o'z vaqtida bajarilishi kerak, harakat qilish kerak. Shunda bu yerda ham natija bo'ladi. Tushunyapsizmi? Siz aqlan o'ylab ko'rib, tahlil qilsangiz, unda albatta sizda ikkilanish kesiladi. Ya'ni ha, demak men natijaga chiqar ekanman-da degan ishonch hosil bo'ladi. Bu esa sizni harakatga olib keladi, ya'ni ikkilanishni to'xtatadi. O'z ustida ishlash uchun pul sarflashdan qo'rqish bir jihatdan to'g'ri. Sayoz bilim beradigan kurslar ham bor. O'zi to'g'ri ustoz tanlash qanday bo'ladi? Nimaga e'tibor berish kerak? Ha, buni men sizga tushuntirdim. Avvalambor ustozni natijasiga e'tibor bering. Kim bo'lgan va kim bo'ldi? Bilasizmi, men balkim to'g'ri aytgan qilgandirman, balkim noto'g'ri qilgandirman. Men ustoz tanlaganimda men doim hozirgi vaqtgacha e'tibor beraman, kim bo'lgan va kim bo'ldi. Agarda u boy oilani odami bo'lsa, demak unda boylik dasturlari yoshlikdan bo'lgan. Ya'ni o'ziga to'q, boy, badavlat bo'lsa, unday odamda boylik dasturlari yoshlikdan bo'lgan. Tushunyapsizlarmi? Yoshlikdan unda boylik dasturi bo'lsa, demak u rivojlanishi oson, yuqori pog'onalarga ko'tarilishi oson bo'ladi. Chunki boylik dasturlari unga yordam beradi. Va agarda sizda boylik dasturlari yoshlikdan bo'lmagan bo'lsa, mana menda bo'lmagan boylik dasturlari bo'lmaganligi uchun men o'qishga kirganimda, ustoz qidirganimda men boy ustozlarga qaramaganman. Men o'zini o'zi boy qilgan ustozlarda o'qishga harakat qilganman. Nega? Chunki boylik dasturi bor odam kambag'allik dasturida yashayotgan odamni tushuna olmaydi. Ular bir-birini tushunishmaydi. Tushunyapsizmi? Agarda ko'rgan bo'lsalaringiz, Yelizaveta degan kino bor. Ko'rgan bo'lsalaringiz bu kinoni. Yelizaveta qirolicha bo'lgandek. Va qirolichaga xalqing qorni och qoldi, noni yo'q uyda yegani, noni yo'q ekan desa, Yelizaveta kulganda ha, pechenye yesin, pechenye, pechenye ham nonku degan. Qaranglar, qay darajada chiroyli ko'rsatib berilgan qirolicha uyda non yo'q odam. Agar uni uyda non bo'lmasa, demak uni uyda pechenye ham yo'qligini tushunmagan. Chunki uni agarda noni bo'lmasa, uni pechenyasi bor, uni bulochkasi bor. U pechenye yeydi, u bulochka yeydi. Tushunyapsizlarmi? Va men o'zimga ustoz qidirganimda qirolichani qidirmaganman. Men o'zimga ustoz qidirganimda aynan menga o'xshab botqoqda yashagan va botqoqdan o'zini olib chiqqan ustozni qidirganman. Hozirgacha ham faqat shunday ustozlarda o'qiyman. Chunki meni uyimda non bo'lmasa, meni ustozim pechenye yegin deb aytmaydi menga. U menga boshqacha aytadi. Ha, buni uyda non yo'qmi? Demak, buni uyda pechenye ham yo'q. Demak, buni uyda bulochka ham yo'q. Demak, men unga qanday qilib non topish kerakligini o'rgatishim kerak. Demak, men unga qanday qilib o'sha nonni topish uchun nima qilishi kerakligini o'rgatishim kerak deb o'ylaydi. Demak, ustozim menga shuni o'rgatadi. Bor pechenye olib ye demaydi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun ustoz topganda avvalambor siz nima xohlaysiz? Siz o'zingiz qanaqa holatdasiz? Sizni sharoitingiz qanaqa? Va sizni ustozingiz sizni sharoitingizni qay darajada tushunadi? U tushuna oladimi sizni sharoitingizni? U sizni sharoitingizda bo'lganmi? Ustozingiz sizni botqog'ingizda bo'lganmi? Ana o'shanga qarab ustoz tanlaylik. Agarda ustoz o'zi qiyinchilikni boshidan kechirgan bo'lsa, demak u ustoz natijaga olib chiqadi. Hech qanaqa, man shu kungacha bitta narsaga e'tibor beraman. Hech qanaqa to'rtta institut yordam bermaydi. Hech qanaqa yordam beradi, faqat va faqat shaxsiy tajriba. Tushuntiryapmanmi? O'qish kerak, o'qimanglar demayman. O'qish kerak, men hozirgacha o'qiyman va rivojlanaman. Lekin men o'zimga ustoz tanlaganda, men ustozimni diplomlariga qaramayman. Hech qachon qaramayman. Meni ustozlarimni diplomlari qiziqtirmaydi. Uni tajribasi qiziqtiradi. U nimaga erishdi? Kim bo'ldi va nimaga erishdi? Sizlar esa o'zlaringizga ustoz tanlaganda qadriyatlaringizni o'ylab ko'ringlar. Sizni qadriyatingiz nima?
Ya'ni sizga nima kerak? Sizni holatingizni tushunadigan ustoz kerakmi? Demak, sizni holatingizda yashab ko'rgan ustozga borishingiz kerak bo'ladi. O'z ustidan ishlash uchun pul sarflashdan qo'rqish. Bu savolga javob berdim. Ya'ni pul doim sarflanadi. Doim sarflanadi. Bugun biz moddiy dunyoda yashaymiz. Xohlasak ham, xohlamasak ham bu dunyoda pul sarflanishi kerak. Doim pul sarflaganman. Bilimga, o'qishga, tajribaga pul sarflaganman. Doim nima uchun tajribaga pul sarflaganman? Chunki bir vaqtlar men mijozlarim bilan bir tiyin pul olmasdan bepul ishlaganman tajriba uchun. Va kerak bo'lsa haligacha ham ayrim mijozlarim bilan bepul ishlayman tajriba uchun. Ya'ni men yozib olaman ishlash jarayonini, videoga yozib olaman, audioga yozib olaman. Keyin bu o'zimda saqlayman va uni o'rganaman, o'rganib chiqaman. Bu tajriba deb ataladi. Tajribaga ham pul sarflanadi. Tajriba ham pul turadi. Munisa, mikrofon yonib qoldi shekilli, kimdadir? Va kurs tanlab to'lov qilgan inson o'sha kursni o'zlashtira olmasligi, umuman hech narsa olmasligi mumkinmi? Tepada aytib o'tdim, bu savolga ham tepada javob berdim. Ha, mumkin. Bu yerda ikkita yo'l bor. Agarda u kurs oldin, ya'ni u kursni qiymatini ko'ringlar va u kurs qanday natijaga olib chiqqanini ko'ringlar. Agarda u kursni qiymati haqiqatdan baland bo'lgan bo'lsa va u kurs katta natijaga olib chiqqan bo'lsa, ya'ni o'quvchilar, ko'p o'quvchilar katta natijaga chiqishgan bo'lsa, demak bu yerda natijaga chiqish yoki chiqmaslik faqat sizni o'zingizga bog'liq. Chunki demak kurs ishlaydi. Kurs haqiqatdan natijaga olib chiqadi. Kurs haqiqatdan yordam beradi. Va mana bu natijaga chiqqan o'quvchilar bilan sizni farqingiz nimada bo'ladi? Bular harakat qilganida, a siz harakat qilmaganingizda. Ya'ni dangasalik qilganingizda, keyin qilaman deganingizda, turli xil bahonalar bilan vazifalarni o'z vaqtida bajarmaganingizda, texnikalarni o'z vaqtida bajarmaganingizda. Bu yerda bunday holatda agar kurs oldin natija bergan bo'lsa, demak kurs 100% natija beradi. Sizda bu kurs ishlagani yoki ishlamaganini sababi siz harakat qilmaganingizda bo'ladi. Faqat mana shunda bo'ladi. Agarda kurs oldin natija bergani yoki natija bermagani noma'lum bo'lsa, chunki shunday kurslar ham bor. Shunaqa kurslar ham bor, hech qanday natija bermaydigan kurslar ham bor. Ming afsus, lekin bor. Natija bermaydigan kurs, hech qanday rivojlanish bermaydigan kurs bo'lsa va siz sotib olsangiz, siz harakat qilsangiz natija bo'lmasa, harakat qilsangiz, e'tibor qarating, harakat qilsangiz deb qaytarib aytyapman. Harakat qilsangiz va natija bermasa, demak kurs natijaga olib chiqmaydigan kurs hisoblanadi. Shuning uchun bu yerda e'tibor qaratinglar, albatta e'tibor qarating, siz o'qiyotgan kursni qiymatini aniqlashtiring. Oldin bu kurs natijaga olib chiqqanmi? Qanaqa natija bergan o'quvchilarga? Qanday natija bo'lgan o'quvchilarga? Natija bo'lganmi? Agarda natija bo'lgan bo'lsa, unda siz harakat qilasiz va siz ham chiroyli natijaga chiqasiz. Lekin albatta harakat qilinishi kerak. Chunki yotgan tosh tagiga suv o'tmaydi. Yotgan tosh bo'lmang, harakat qiling. Va sizlarning hamma savollarga javob berdim. Eslatib o'taman, 10 yanvargacha sizlarga imkoniyat berildi. Chegirma narx, treninglar chegirma narxi 10 yanvargacha. Bemalol hali ham bu imkoniyatdan foydalanishlaring mumkin, chegirmadan foydalanishlaring mumkin. Rivojlanib, ulg'ayishlaring mumkin. Sizlarda bunday imkoniyat hozir bor. Albatta, imkoniyatdan foydalaning. Harakat qiling, harakatda baraka. Harakat qilmagan insonda hech qanday baraka ham bo'lmaydi. Shuning uchun albatta harakat qilish kerak. Men ham har kuni harakat qilaman. Ertalab soat 5dan kechasi soat 1, 2 vaqti kelsa 3gacha harakat qilaman. Kun davomida harakat qilaman. Shuning uchun ham Alloh beradi. Alloh kimga beradi? Harakat qilganga beradi. Harakat qilmaganga Alloh bermaydi. Va harakat qilish bu
G'alaba deb ataladi. Bu g'oliblik deb ataladi. Va g'olib albatta chiroyli, go'zal natijaga chiqadi. Azizlarim, barchangizni sevaman va sizlar bilan kurs va treninglarimda uchrashguncha azizlarim. Salomat bo'linglar.